Biz shu samolyotda uchamiz. Bitta parvozni narxi esa 500,000 dollar. Undan tashqari xususiy samolyotda narxi 25 ming dollar. Birinchi klassda 10 ming dollar. Dirijablda va qolganida. Lekin dunyodagi eng zo'r samolyotlarda parvoz qilishdan oldin biz dunyodagi eng arzon samolyotda uchamiz. U yomon titraykan. Mana 1 dollar. Juda asabiylashyapman. Asabiylash shart emas. Men bir necha marta parvoz qilganman. Atigi 6 marta. Nimaga ovozi gazonokosilkanikidagi? Dunyodagi eng arzon samolyotda parvoz qilish vaqti keldi. Ey xudoyim! Ey xudoyim! Ey xudoyim! Voy yo'q! Biz yomon tez uchyapmiz. Hayır. Bu xavfsiz ko'rinmayapti. Kamerani o'tkazishga sal qoldi. Shuvatda. Kamerani yechvorma. Mani hayotimni saqlab qolasiz? Harakat qilyapman. Ular osmonda. Bu kanal uchun yaxshi. Men xohlagan narsamni bilib oldim. Tushsak bo'ladimi? Yo'q. Bo'la qoling, iltimos. Bu bola to'lovlarimni to'laydi, uni asrang. Agar bunday jinnilikda o'tgan bo'lsanglar, videoni oxirini kutinglar. U yoqda dunyodagi eng qimmat parvoz uchun bilet bo'ladi. Bir daqiqa, meni xafa qilyapsan. Ey xudo, ular qo'nishyapti. Qo'nishga tayyorlan. Biz tirik qoldik. Keyingisi bizada birinchi klassga bilet 1000 dollarga. Eshitdinglar bolalar, bu yoqda hamma o'rindiqlarni sotib oldim, shuning uchun xohlagan joylarga o'tiringlar. Miracle Miss losyonini surmaysanmi? Nimaga? Birinchi klass jonginam. Oshxonasi ham boshqacha. Hammada o'zini joyi bilan televizori bor. Chiptaga yana shirin ovqat kiradi. Gigiyena uchun tekin komplekt va pijama. Hammasini o'zimiz bilan olib ketsak-chi. Uzoq parvozlarda esa orqaga yotamiz. U kravatga aylanishi kerak. Tobutda yotgandayman, menga yoqyapti. Jinnili-yu. Eng zo'ri esa Menga eng yoqayotgan narsa, men Nolan bilan gaplashmay o'tirishim mumkin. Omad. menga bu oyna yoqmayapti, u to'sib turibdi. Yolg'iz qoldim. Aynan shunisi menga yoqyapti. Eng noqulay narsa odam o'zi bilan yolg'iz qololmasligi. Shuncha odam oldida videoga olish noqulay. Endi ko'ramiz, 10 barobar qimmatroq bilet bizga nimani taklif qila oladi? 10 ming dollarlik chipta. E xudo, maza-yu. Oyoq uchun cheklanmagan bo'sh joy. Birinchidan bizga nima borligini aniqlaymiz. Planshet, katta sensorli televizor, kresloda xususiy bar, gazaklar. Bu Feastables emas, pulni qaytaringlar. Wi-Fi'ga ulanamiz. Bu joy uchun 10 ming bergan bo'lsak ham, Wi-Fi uchun 20 dollar berish kerak ekan. Ye, tekin emasmi? Biz uchga tommiz va aqlga sig'mas. Biz uchishimizni televizorda ko'rsak bo'ladi. Bu 16 soatlik parvoz bo'lishini bilib, men bu chiroyli hojatxonani qaranglar. Rakovina, tualet va hammom aqlga sig'maydi. Buni qaranglar, biz 9 kilometr yer tepasidamiz, men esa cho'mila olaman. Undan tashqari biz bolalar bilan xohlagancha ovqat etishimiz mumkin. Va bu hammasi emas. Eng zo'rini oxiriga qoldirdik. Oy, ishla qalay. Samolyot orqa qismida xususiy lounge zona bor. Voy Jimmy, Au! sen uxlamayapsan. Bu 10 minglik samolyotda ichidagi narsa edi. Kamerani tepa pastga qil. Ana biz 25 minglik samolyotga chiqishga tayyormiz. Aynan shunaqa, bu yoqda bitta etaj emas. Aqlga sig'maydi, jinnili-yu. Biz boshqa odamlar ustida o'tiramiz. Yo'q, xudoyim. Bu sizni xonangiz. 25 ming dollarga sizda ikkita katta xonangiz bo'ladi. Voy, qimmati-yu, bunaqasini umrimda ko'rmaganman. Bu samolyotda o'tgan safargi samolyotdan joyi 4 barobar kattaroq. Umrimda bunaqa sakrasa bo'ladigan samolyot ko'rmaganman. Qaranglar. Undan tashqari bu yerda ikkita kreslo, ko'p televizor, Bu yoqda o'tgan uchgan samolyotlarimizdan ko'ra televizorlar juda ko'p ekan. Xususiy bort gidi sizga ovqat olib kelib beradi. Nimaga qimmatroq biletlarda har doim ikra berishadi va hojatxona? Bir narsani gaplashib olish kerak. Bu hojatxona meni xafa qildi. Hammomi yo'q, issiqpoli yo'q, joyi 2 barobar kichkinaroq. 10 minglik samolyot ancha qulayroq bo'lgandi. Sizlar shuncha pulni bitta parvoz uchun to'lagan bo'larmidinglar? Men tavsiya qilmayman, undan ko'ra mashina olinglar. Undan ko'ra mashina olinglar. Endi xonaning eng zo'r joyi. Ikkitalik kravat. Har bitta o'rindiqlarni kravat qilsa bo'lmasmidi? Bro, bir qatorga 3 ta сиденье qo'ygandan ko'ra 3 ta etajli kravat qo'ymaysizlarmi? Xayrli tong, lekin mazza qilib uxladim. Erl uyg'on, biz qo'yamiz. Men lekin toshdek uxladim. Bu dunyodagi eng qimmat kommersiy reys edi. Xususiy chiptalarga o'tamiz. Bu samolyot narxi 100 ming dollar. Bu narsa katta ekan. Bu narxga sizlarda butun samolyot bo'ladi. Xususiy, xususiy, xususiy. Voy, yaxtaga o'xsharkan. Bu aqlga sig'maydi. Men ishonolmayapman. Yana bitta narsani bilasizlarmi? Bu to'rdan birinchi xona. Hali bu butun samolyot emasmi? Hammasi deb o'ylanman. Bolalar bu yoqqa kelinglar. Bu nima xona? Bu yana bitta dam olish xona, katta televizor bilan va ko'p gazaklar bilan. Agar charchagan bo'lsanglar, alohida yotoqxona bor. Bolacha, nima? Bu xuddi oteldek. Va yana muhim narsa, hammom. Tariq, iltimos jim tur. Jim turgin. Tom ketishi mumkin. Hammomda o'rindiq bor. Shu samolyot yarmisiga teng bo'ladigan samolyot ko'rganmisizlar? Yo'q. Hech qachon. Xususiy samolyotda nimani gaplashish kerak? Xo'sh, qara, o'tgan yili man Smetersdan akkauntimni sotuvdim. Yo xudo. Man uchayotganimda belim bilan qarama-qarshi o'tirgan ekanman. Man uchayotganimiz bilanmi? Faqat kamera emas. Stop. Jinnilik. Va! Va! Yo xudoyim. Man dubaloliyman. Ha, mayli, men o'tiraman. Xo'sh. Hozircha bu eng zo'r hojatxona. Bu hojatxona lekin televizor ko'rib o'tirsa bo'ladi. Qo'y Nolan, hojatxona qalay? Yoqdimi senga? Nima bo'lyapti? Men tushunmayapman. Yo'q, yo'q. O'ta hech qachon chiqmaydi. Oho! Mana steyk, kartofel pyure va sabzavotlar. Ishtahanglar bilan mani ja ilhomlantirib yubordinglar, mana pitsa. Ha! Bu mani sevimli samolyotim. Bu yoqda YouTube bor ekan. Lekin biz birinchi chiqmadik, shuning uchun sevimli emas. Bu zodagonlarning kravatligi bittada bilindi. 500 ta yostiq bor ekan. Birinchisi bu yoq, ikkinchisi bu yoq. Men rulga o'tiraman. Va xususiy samolyotlarning yaxshisi shu, xohlagan ishingni xohlagan paytingda qil. Karl samolyotni boshqaryapti. Chandler pizzani uxlatyapti. Chris uxlayapti. A, Nolan qattaligini bilmayman. Xususiy samolyotda uchayotganda пересадка yo таможня dan o'tilmaydi. Shuning uchun ko'p vaqt sarflanadi. Mana nimaga zodagonlarda xususiy samolyot bor. Voy bolalar, yaqinda qo'namiz. Karl, chiqazib yubormani. Biz yaqinda qo'namiz. Iltimos, chiqar mani, bro. Oh, yo xudo. Bu lekin tekis qo'nish bo'lmadi. To'xta, Nolan haligacha hojatdami? Men bilmayman. Bor, chiqaz uni. O, o. Parvoz qalay bo'ldi? Mana 1000 dollarlikdan yaxshiroq o'tdi. Dirijabl 300 ming dollarga. Yozuvni yaqinda ko'rsataman. Man ko'zinglarni ochishimdan oldin topinglar dirijablda nima yozilgan. Nolanning telefon raqami. Nolanning telefonini yozdingmi? Zo'r bo'lardi. Keyingi marta. Qani yechuringlar. Aylaninglar. Man Karlni yaxshi ko'raman. Ya xudo. Nimaga? U rostdan ham onamni yaxshi ko'radimi? Karl, sani onang uni yuragida, u onangni yaxshi ko'rmaydi. Yo'q, men ularni yaxshi ko'raman. Bolagay bossam bo'ladimi? Oh, qimirlarkan. Bu gigant apparatni ipdan tortsa bo'lar ekan. Sizlar menimcha hayron qolasizlar, qanaqa qilib dirijablni ijaraga oldim va 6 ta raqamli pulni yozuv uchun berdim. Zip Recruiter, men bu platformani montajyorlarni, operatorlarni va buxgalterlarni olish uchun ishlataman. Men unga chiqqanimda uchishni to'xtatarmikan? Вес ing og'ir ekan-u, bolakay. San man semiz dedingmi? San ko'p kochkaga borasan degan. Yoki men semizman. Odamlar Zip Recruiterga zo'r ishga va yangi ishga borishadi. Agar dirijabl tushib ketib men o'lsam, sizlar bolalar yangi ishni Zip Recruiterdan topsanglar bo'ladi. Bunisi juda oson zo'r. bo'ladi. Bilasizlarmi, bu gaplar menga yoqmayapti. Mayli, olg'a. Xayr, Chandler. Xayr, alvido. U alvido dedimi? U xohlagan narsasini reklama qilsa bo'ladi, lekin Karl onasini tanladi. Men qo'rqyapman. Bu narsa tezlashyapti. Mayli, poygada ko'rishamiz. Ha, esimdan chiqibdi. Biz bu dirijablda eng katta poyga musobaqasidan o'tamiz. Unda 150 mingta odam bor. Karl esa uni bilmaydi. Men bu dirijabldan tushib ketishimdan oldin, men sizlarga Zip Recruiter haqida aytib beraman. Biz yaqinda Zip Recruiterga vakansiya qo'ydik va hozir men bitta kandidatga qilib intervyu o'tkazamiz. Salom Thomas, sani anketangni Zip Recruiterda ko'rdim. Eshityapsanmi? Ha, eshityapman. Bu Mr. Beastmi? Ha, bu Mr. Beast, muhim emas. Uzr aka, men sizni zo'rg'a eshityapman. Ha, chunki biz dirijabldamiz. Qanchadan beri montajyor bo'lib ishlaysan? Men montajyor bo'lib 10 yildan beri ishlayman. Nima deb o'ylaysan? Bizning videoni yaxshiroq qila olasanmi? Agar menda yaxshi jamoa va yangi qanaqadir kreativ narsalar bilan yaxshiroq qilsa bo'ladi. Mayli, yaxshi. Menga bir nechta demo narsalarni tashlab bergin. Agar sizlar Tomsga o'xshab bizda ishlashga imkoniyat kiritmoqchi bo'lsanglar, описание dagi sahifaga o'tinglar yoki ziprecruiter.com/mrbeastga kiringlar. Biz hamma anketalarni ko'ramiz. Biz hozir Daytona 500 damiz. Eng ko'p keladigan sport festivallaridan biri. San dirijablda yaxshiroq narsa yozomasmiding? Yo'q, bu juda zo'r. Unday emas. Bizani ko'rishyaptimi? Ana ular. Karl, men tasdiqlayman, bu yoqda hamma oyini yaxshi ko'radi. Biz Karl onasini yaxshi ko'ramiz. Hamma baqiradi, biz yaxshi ko'ramiz. Biz Karl onasini yaxshi ko'ramiz. Karl onasi, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, siz yaxshi onasiz. San psixsan. Hammasi oying uchun. Ana endi dunyodagi eng qimmat xususiy samolyot. Bortga xush kelibsizlar, oyoq kiyimlarni yechishinglar tavsiya etiladi. Chunki gilamimiz atiga 2 million dollar U turadi. mana bunaqa dedi, men sizlarga tavsiya qilaman. Uni esa maydoni mani uyimdan kattaroq. Bu samolyot qanchalik kattaligini tasavvur qilish ham qiyin. Bu yoqda bizada yotoqxona. Wow. Yotoqxona, yana bitta yotoqxona, yana bitta yotoqxona. Davom etamiz. Bu jamoa uchun yana bitta yotoqxona. Mana topmaldik. Bu meniki. Yotoqxonalar bu yoqda juda qimmatbaho. Tilladan rakvinalar. Bir nechta hammom. To'xta, bu yoqda nima? Voy, bu unitaz u. Samolyotda o'zini kinozali bor. U yoqga 12 ta odamgacha sig'ishi mumkin. Bu yoqda esa mehmonxona bor. Bu divan uyimdagidan ko'ra kattaroq ekan. Aytib qo'ymoqchiman, sizlar samolyotda 3 qismini ko'rdinglar. Hammasi emasmi? Nima? Kerakli narsa. Спальня dan bortdagi odamni chaqirsa bo'lar ekan. Agar bizani hamma parvozimiz shunaqa bo'lganda havoda yashirdim. O, nima bu? Man chiroqni Nimasi? o'chirib yoqyapman. Qanaqa qilib bu xonani qo'yib yubordi? Biza butun samolyotni aylanib chiqdik. Agar hamma narsani ko'rdim deb o'ylasanglar, bu samolyotda massaj ham qilishadi. Maza. O'ylashimcha shart emas. Janoblar, qanaqa qilib bu samolyotga chiqdinglar? O'ylashimcha muxlislarni deb. Shuning uchun yarim millionlik samolyotga biza tasodifan bir nechta obunachilarni chaqirdik. Sizlar qachondir xususiy samolyotda uchganmisizlar? Yo'q, birinchi marta uchyapman. Va u dunyoda eng qimmati. Man samolyotda bunaqa zo'r narsalar ko'rmaganman. Aqldan ozish mumkin. Xonam, Labbay. bu nimaligini ayta olasizmi? Bu mehmonlar uchun Ularni shokoladlar. tashlab olasizmi? Man tashlab deb o'ylamagandim. Shu vaqtdan boshlab faqat shunaqa shokolad beringlar. Tushunarli. Buni nomi Festivals. Bu dunyodagi eng zo'r shokolad. Onasini emsin, bu yoqda nima? Bu menimcha maxfiy xona bo'lsa kerak. Bu ekipajni xonasi. Bizaga g'alati qarashdi. Diqqat bolalar, biz hozir uchib ketamiz. Kamarlarni taqib, jinnilik qilishni to'xtatamiz. Bunaqa samolyotlarda odatda qanaqa odamlar uchadi? Biznesmenlar. Mani ahmoq o'rtoqlarimchi? Ha, ularni ahmoq desa ham bo'ladi. Bunaqa narxda sizlarga eng zo'r ovqatlarni olib kelishadi. Xohlagan paytingizda va xohlagan joyingizga, hattoki o'zingizni xonangizga. Qatga uchayotganimizni ham bilasizlarmi? Yo'q. Biz Disneylandga uchyapmiz. Sizlarga 2 kun berib, hamma to'lovlarni to'lab beramiz. Shuning uchun mazza qilib yuringlar. Shuning uchun eng qimmat samolyotda uchmoqchi bo'lsanglar va 2 kun Disneylandda bo'lmoqchi bo'lsanglar, obuna bo'linglar.